Eslab qol, uyni paytdan yotir pastga, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, shef. Ketdikmi unda? Qurollarni oldingmi? Ha, qurollar tayyor. Bo'lmasa biz ketdik unda. Har narsaga tayyor tur. Politsiyadan qo'rqma, otcha. Okey, shef, bo'ldi, ketdik unda. Xo'p, mana va mana bo'ldi. Так, o'yin ham o'ynab bo'ldim. Endi tursam ham bo'ladi. Xo'p, mana turib ham oldim. Soatni ko'raychi. Так, soat 9 bo'libdi. Yaxshi, 9 bo'lgani yaxshi. Hozir men o'zimning kompyuter xonamni ko'rib kelishim kerak. Hammasi yaxshimi? Odamlar kelganmi, kelmaganmi? Xo'p, oldin yuz qo'limni yaxshilab yuvib olamiz va yuvib ham bo'ldim. Endi chiqamiz. Ovqatlanish shart emas. Aha, bo'ldi. Hammasi joyi joyida. Ko'cha judayam zo'r, havo yaxshi, qor yog'magan, qish bo'lishiga qaramasdan. Xo'p, eshikni ochamiz va yopib ilib ketamiz. Bo'ldi. Endi kompyuter xonamga ham borsam bo'ladi. Yuvmay ekan. Xo'p, endi kompyuter xonamga ketdik. Aha. Yaxshi, hamma narsa bu yerda ham hammasi yaxshi. Xo'p, endi nima qilamiz? Bu yerda kompyuterim hozir yaxshi. Bunaqa narsa Yo'moy, ana bular kim? Yo'moy, Yo'moy, sizlar kimsizlar? Yo'moy, iya, bu yotishini qara, Maykl, nima qilib yotibsan? Yo'moy, qo'shish kerak. Gapiringda kimsizlar? Yo'moy, kim bular o'rnashlar? Yo'moy, yo'moy, eshikni ham yopib qo'ydi. Jin narsa kim bo'lishi mumkin? Yo'moy, mana turishlar qara. Yo'moy, eshikni ham. Yo'moy, ey, kimsizlar deyapman? Buyoqqa sizlar ham osmonda qarasizlar. Nima? Yo'moy, bu yoqda turishini qara. Chiqanaqa otib tashlaymiz hozir. Chiq deyapman. Yo'qol. Yo'q, ketmayman men. Yo'moy, odamlar qani axir? Yo'qol deyapman hozir. Otib tashlaymiz. Xo'p, bo'ldi, ketdim. Yo'moy, mumkin bular kim bo'lishi mumkin? Aytinglar, kim? Tushunarsiz. Endi nima qilamiz? Ha, bildim, bo'ldi. Politsiyaga telefon qilamiz. Qani, telefonim qani edi? Ancha bularni politsiyaga aytmasak bo'lmaydi. Xo'p, mayli. Shunday politsiyaga aytsam ekan, tushunarsiz, politsiyaga mayli aytaman. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Alo, politsiyami? Ha, politsiya eshitadi. Nima gap? Mening короче adamga keldi, короче, banditlar. Bugun biz ishlamaymiz, xayr. Nima? Tushunarsiz, bugun nimaga ishlamaydi axir? Bugun dushanba, birinchi kunga qoldi. Yo'q, obunachilar. Tushunarsiz. Ha, unda bulardan politsiyadan emas, hatto o'zim qasos olaman. Ha, bo'ldi. O'zim kuchimga o'zim ishonib, qani bo'lsam biz ketdik. Xo'p, mana bu qurol do'kon bor edi. Qani. Assalomu alaykum, menga bitta qurol berib yuboring. Puli 32 dollar bo'lsa, mana 32 dollar, bitta pistolet bilan bitta bunaqa qurol berasiz. Ha, shunaqa quroldan o'q ham bo'lsin. Ha, 20 ta yetadi. Bo'ldi, rahmat, брат. Xo'p, mayli. Jin ursin. Endi nima qilamiz, o'rtoq? Alo, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, yaxshi, nima kerak? Ey, yordaming kerak menga. Kerak emas, короче, men Batman. Qo'yib yubor. Nima? Jin ursin, bular qo'yib yubordi. Ah, menga hech nima yordam bermayapti. Politsiyalar ham, hatto o'rtog'im ham. Jin ursin, endi nima qilaman? Yo'q, hozir uyimga kirib o'zimga birlikda reja tuzaman va shu reja orqali bularni yengaman. Jin ursin, hatto mana bu sigirlar ham mendan yaxshi yashaydi. Yo'q, mana bu yaxshi ekan. Mayli. Ozgina men o'zimga kelib olishim kerak endi. Ovqatlanib bir nima qilib o'zimga kelgandan keyin ulardan qasos olaman. Oldin narsalarni taxlab olishim kerak. Telefonni bu yerga, bu yerga, buni bu yoqqa va o'qni tepaga, yo'q, bu yerga emas, tepaga olib qo'yamiz. Mana bu sovuq qurolimizni bu yoqqa olib qo'yamiz. Yo'ma-yo'q. Obunachilar. Uf, bo'ldi. Endi hozir reja tuzib, ozgina dam olib reja tuzaman. Ulardan qasos olaman. Qasos olmasam bo'lmaydi axir. Endi qanaqa reja tuzsam ekan? Yo'ma-yo'q. Qanaqa reja? Umuman hozir kallam kelmayapti nima qilish. Yo'q. Reja tuzmayman. Hozir yoniga boraman ularni. Jin ursin. Hech nimaga qaramayman, hammasi tayyor. Bo'ldi. Reja kerak emas. Rejasiz boraman oldiga. Bo'ldi. Rejaga ham tupurganim bor. Endi o'zim borib, o'zim qasos olaman. Ha, bo'ldi. U mana shu yer va hozir hammasidan birma-bir qasos olaman. Qani, oh, bo'ldi. Maykl, yaxshimisan? Ha, albatta yaxshiman. Ha, bo'ldi, yaxshi bo'lsang. Mayli. Hammasi o'libdi-ku. Bo'ldi. Mana bu yerda ham qolmadimi? Qani, bu yoqda ham o'libdi, yaxshi. U kishining tirik bo'lsa, hech nima qilmadimi? Ozgina urdi, lekin o'tib ketadi. Aha, politsiya ham hali ham ko'tarmayapti. Mayli, men hozir uyga borib politsiya chaqirib qo'yaman. Sen mana shu yerda nima qilishimni bilmadim. Bittagina o'g'im qolibdi. Yo'q, mana bu qonlarni qara. Buni tozalash kerak. Ma, o'zingni himoya qilib ol. Agar hozir politsiya chaqiraman, boshqa shahardan bo'lsa ham. Mayli, men ketdim. Politsiya kelganda hammasini aytsan. Mana bu дом, 45-дом ni to'g'risida kompyuterxona. Mayli, o'zingni ehtiyot qil. Bo'ldi, 45-дом ning yonidagi kompyuterxona. Bo'ldi, hozir politsiyachilarning, ya'ni boshqa shahardan chaqiraman. Hozir uyga borib kompyuterni chaqiraman. Telefonda menimcha ularni nomeri yo'q, chunki boshqa nomerda. Xo'p, bularni solib qo'yaylik. Bo'ldi. Yaxshi. Xo'p, o'tiramiz. Bo'ldi. Mana yaxshi. Alo, politsiyachimi? Ha, politsiyachi, nima kerak? Menga qo'shnidagi shaharga 45-дом larni oldida kompyuterxona bor. Mana shu yerga bitta politsiya berib, qotillik yuz berdi. Qanaqa qotillik? Banditlar hujum qildi. Keyin politsiya kelgandan keyin o'zim o'ldirib yubordim. Nima? Kelinglar, короче, mayli, bo'ldi. Menimcha kelib qolsa kerak. Yuri, o'zimga kelib oldim. Bo'ldi. Ko'zim ketib qolibdi-ku. Xo'p, mayli. E'tibor bermaymiz. Bo'ldi. Ketdik. Endi borishimiz kerak. Bo'lmasak ham bo'lmaydi. Menimcha politsiya kelgan bo'lishi kerak, yana bilmadim. Soat ham 6:30 bo'pti. Mayli, endi banditlar qolmadi degan umiddaman. Yana bilmadim. Mana ularning joyi va mana bunaqa narsalar qo'yib tashlabdi, lekin politsiyachilar yo'q. Maykl, politsiyachilar keldimi? Ha, keldi, lekin ketib qoldi darrov. Ha, olib ketibdi-ku. Ha, jinlarni olib ketdi. Aha. Xo'p, yaxshi. Salom. Tozalashga, xo'p, mayli. E'tibor bermay tozalashga kelyapti. Ha, bilaman, politsiyachilar boya chaqirgandi. Aha, xo'p. Bu hammasi unda senga hech nima qilmadi, ha? Uyindagilarga nima deysan? Uyimdagilar yo'q-ku meni. Uzr unda. Xo'p, mayli. Unda men uyimga ketay. Uyimga emas, ozgina toza havoda aylanib kelaman. Chunki aylanib kelmasam ham bo'lmaydi. Mayli, Maykl, men ketdim. Senga omad, uyingga borib dam olishing mumkin. O'zim telefon qilaman kelmoqchi payting. Mayli. Jin ursin. Ha, jin ursin, shunaqa qila olmaysizlar axir. Yo'q. Endicha unda ikkinchi rejaga o'tamiz. Bu rejaga o'tamiz. Unda yuring orqamdan.